Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun sizlarga sotiladigan bitta ena bola, yosh ena bolani ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga bugun shanba, 2024 yil 27 aprel, Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston rayonidan. Bu ikkinchi qoringa, bu ikkinchisini tug'da bu. 6 kuraymi? Nechta bu? 6 kuraydi, endi ikkinchi bolasi bo'lsa, rosa bo'lsa 6 kuray, bo'lmasa 4 kuray bo'ladi. Lekin bolasi вообще udar narsa ekan. Agar bolasini qiziqqanlar, bolasini sigir qilaman desa, uni bolani yelinini qaranglar-da, u bolani yelinini. Suvni qo'yilgan ekan bolasini, agar bolasini sigir qiladigan bo'lsanglarchi, haligi hozirgi paytdagi 15 litr, 20 litr sut beradigan mol borib, o'shandaqa mol bo'ladi, xudo xolab nasib qilsa. Xullas hafta kunini aytdik, chislani aytdik. Molimizni sutiga keladigan bo'lsak, suti necha litr ekan buni? 14,5. Hop, kami bor sutichi suti. 5-6 litr suti bor. Bo'ylari molimizni 1,25 chiqadi. 5-6 litr suti bor, 14,500,000 so'm kami bor akalar. Akalar, videomiz yo'q ekan bo'lsa, bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Mana sigirimizni bitta ko'ringlar-da. Bo'y 1,25 dan balat chiqadi. 1,25. Bu tushov emasmi bu? Yelini ishlatamiz. Nima uchinchi? Hurkiyapti. Hurkiyaptimi? Tushov emas-a? Ancha hurkiyapti bola. Bir joyda turgan ekan. Men o'zim sekin ushlaydi. U bolasi ham ekanda. Ancha hurkiyapti lekin. U qo'qiyapti odamni. Bir joyda turgan narsa shekilli. Necha kunlik bo'lgan bolasi buni? 25 kunlik tepmaydi, lekin tepmaydi, ichi qurqiyapti. Shu bir joyga baylab qo'yib turib, kalta qilib baylab turib, sekin tarbiyalab olsanglar bo'ladi. 14,500,000 so'm kami bor, dastavkasi kelishgan holda Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston rayonida. Lekin bolasi o'ta kuchli narsa buningchi. Bolasiga bitta qiziqib ko'ringlar. Bolani yelinini qaranglar-da, u yelinini. Mana endi ko'rsatayman, bolani yelinini qaranglar. 20 kun, 25 kunlik narsani yelinini ko'ringlar endi. 14,500,000 so'm kami bor, 5-6 litr dedingiz-a, 5-6 litr sutga dastavkasi kelishgan holda aloqaga chiqaramiz akalar.